O'g'lim, san uylantirmoqchi biza. Yaxshi ko'rgan qizing bormi? Ha, siz nega kulayapsiz? Ayt. Qizing bo'lsa ayt. Нормальный javob ber, серьезно gapiryapti. Qizim yo'q. Bahor. Bahor kelsa gullar ochiladi. Shunaqa paytda o'zi o'ylangisi ham keladi odam. Yor deyolmasman Hayolimda endi seni. Haqiqatan ham ey. Bahor kelsa odam uylanasi keladi. Nima, siz ham uylanasiz kelyaptimi? Yo'q. Bu bevafoligingni. A, siz nima erishay o'tiribsiz xotinlarga o'xshab? Undan ko'ra o'g'lingizda bir qiz toping. O, topdim. Qani, kimni topdingiz? Mana Shahlo Ahmedova. Man o'zingizdan toping demadim. Siz olmay xiyonat qilyapsiz. Ha? Manga xiyonat qilyapsiz. Man o'zim Qara, agar yoningga kelmasa, bir poy носки ngga oshirib qo'y. Keyin chaqirsang keladi. Tamom. Men ham shunday qilaydim. Qani desang, paytingga qaytib qolsam mana. Yana nima qilasiz kelyapti? Bor uyingga kir. Bezor bo'ldim menga. Bo'ldi, qaytma ichkari.